Assalomu alaykum, YouTube savdo sayohat kanali obunachilari hamda YouTube platformasi foydalanuvchilari. Xitoydan оптом посылка larimiz kelgan, sizlarga hozir birin-ketin narxlar bilan tanishtirib boramiz. Mana bu narsalarimiz komplekt летний набор, olib kelavering yaqinroq. Bularimiz 260 ming so'mdan. Bularimizni endi hozir yoyib ko'rsatib, videolarga ham oldik. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Bular 195 ming so'mdan. Bu hidlilarimiz 200 ming so'mdan. Дальше ketilaveradi. Mana tovarlarni assortimentini ko'raverasiz. Endi kelavering yaqinroq. Mana shunaqangi chiroyli, расцветка lari ham zo'r. Bu зимний larimiz, yurakchalilarimiz. Chekkasi varaqlilari оптом narxlarda 290 ming so'm. Ha, chekkasi varaq yo'qlari 250 ming so'mdan. Endi bu yoqda ham mana bularimizni ko'rsatsangiz, juda chiroyli divan bezak chekkalari bilan. Bular 230 ming so'mdan. Kelavering, yana mana har xil narsalar bor. Mana постель larimizga alohida urg'u berishingizni so'rardim. Жатка emas, bu XB juda ham zo'r. Ikki kishiliklari 135 ming so'mdan, 10 tadan oshiq olgan odamga 130 mingdan qilib beramiz. Bir kishiliklari 95 ming so'mdan. Yana kelaverasiz. Bu yoqda зимний плед larimiz bor. 110 ming so'm bir kishiligi, ikki kishiligi 140 ming so'mdan. Undan tashqari mana yana bu yerda bir kishiliklari bu плед larimiz 110 ming so'm, ikki kishiligi 160 ming so'mdan. Mana bir kishiliklari ham sumkachalari rosa zo'r. Mana ko'rishingiz mumkin. Объем ni ham ko'rsataverasiz. Mana momiq барашка larimiz bor 150 ming so'mdan ikki kishilik, bulari 170 ming so'mdan. Bo'ldi, o'chirildi. Bularimiz 170 ming so'mdan. Endi bu yoqlarni ko'rsatsangiz, mana yuraklik набор larimiz, mana qog'ozni ham yaqin ko'rsatsangiz bo'ladi. Bularimiz 230 ming so'mdan. Endi mana сумочка li постель larimiz bor, вообще zo'r. Bular ikki kishiligi 200 ming so'm. Оптом narxi. Ha, bir kishiliklari 160 ming so'mdan. Mana har xil yurakcha, atirgul deysizlar, kapalak, hammasida bor. Mana bu narsani ham bitta ko'rsataylik. Buni bilgan biladi, ochib ko'rsatamiz. Ya'ni гостиница, гостиный mehmonxonalarga rosa ishlatishadi. Mana полоска li, sifat o'ta ham zo'r. Bir kishiligi 120 ming so'm, ikki kishiligi 180 ming so'm. Bu sifat o'ta ham yuqori narsa. Hozir solib qo'yamiz. Endi bu yoqda ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana зимний larimiz rosa chiroylilari kelgan mana. Yozib ham ko'rsatamiz. Mana наличка lari, chekkalari varaqli, mana sumkalari bilan 290 ming so'm оптом narxda. Ha, endi mana manaqa chekkasi вышивка lik bezaklarimiz bor. Buni ham наличка lari bilan 310 ming so'mdan. Buni narxi hozir точно yodimda yo'q. Ammolarimiz 230 ming so'mdan. Mana ko'rishinglar mumkin. 230 ming so'mga olib ketaverasiz. Ha, bu слон larimiz buni qancha ekan? Bu слон ni ham qanchadir deyishdi. Hozir narxlar to'liq esimizda emas ba'zilari. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Полный naryoqda lavlilar bor. Va bundan tashqari mana bu yoqda yana sochiqlarimiz, undan tashqari ashincha ochilmagan presslarimiz bor. Bular yengillasa yana ochamiz. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefonga tusholmasanglar, Telegramdan yozsanglar ham bo'laveradi. O'zbekiston bo'yicha pochta orqali chiqarib beramiz, xudo xohlasa.